Biznesni rivojlantiraman degan yurtdoshlarimiz uchun Uyut reklama mahsulotlarimizdan zo'r yangiliklar bor. Birgalikda ko'rib chiqamiz. Bu printerimiz yana UV printer. 3D variantda любой narsaga печать bosib beradi. Mana hozirgi chiqarib turgan mahsulotimiz визитка, plastmas narsadan adını, familiyasini, suratini qo'yib, kartaga bosib berib turibmiz. Keyingi printerimiz bu faqat kiyimlar uchun arnalgan futbolka, kurtka, jaket, chalvur bo'lsin, любой narsaga печать bosib beradi. Undan tashqari bokallara, bloknotlara, tovoqlara, подарочный набор lara o'zlaringning suratlaringni brendlaringizdan tashlab beraveramiz. Ko'p odam yana bizdan so'rab turadi, bunday lentalaringiz bormi bitiruvchi deb, bular ham yo'lab qo'ydik. Не только bunday bitiruvchilar uchun lenta, подарочный tortlar, gullar uchun ham lentalari o'zini brendini bosib berib turibmiz. Banner, Oracle va yonib turgan harflar ham заказ olamiz. Adresimizga keladigan bo'lsak, chap tarafimiz Turkman остановка, o'ng tarafimizda mechit bor. Kimda kim shunday xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat etsanglar bo'ladi.